O'zbekistonda uzoq kutilgan yangiliklardan biri kollagen peptidlarimiz, ya'ni bizga kirib keldi. Bunun narxi 230 ming so'mdan, ichida 20 ta stik bo'ladi. Har bir stikda 9,5 grammdan saqlaydi kollagenni. Qizlar, qaranglar, bu 230 ming so'mdan nima uchun? Chunki buni tarkibiga qo'shimcha aminokislotalar qo'shildi, ya'ni organizmga 12 soat davomida so'riladi, ya'ni so'rilish jihati juda ham tez buni. Va qizlar, aynan bu tarkibida keratin ham bor. Ichish jarayonida sochlaringizni silliqligi, jilokorligi, yanada yumshoqroq holatga keltirib beradi. Bu kollagenlarimiz qizlar O'zbekistonda nalichida ofis magazinlarimizda bor. Kimga kerak bo'lsa bemalol yozsanglar bo'ladi. Va qizlar, kollagen bilasizlar, nafaqat yoshlik eliksiri deymiz, bu sustavlardagi muammolarni ham juda ham zo'r hal qilib beradi. Kimdadir agar suyak yemirilishi bo'lsa, suyaklarning oralig'idagi suyuqliklar kam ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, bemalol sizlarga kollagen